Azizlar, yoz kuni ham, qish kuni ham odatda bozorga tushib, terlab yoki sovqotib xarid qilish juda ham qiyin masala. Qolaversa, masalan, bozorlarga tushsangiz, hattoki stoyanka ham topolmaysiz mashinangizga. MMM Shop'ning ikkala filialida ham bu imkoniyat sizga qulayligi bilan taqdim etilgan. Sergeli filialida ham stoyanka bor, Chilonzor filialida ham. Bundan tashqari, ichkariga kirsangiz, konditsionerlar ishlab turibdi. Muzdekkina havoda bemalol xaridingizni amalga oshirasiz. Ya'ni xayolingizni bir joyga qo'ya olasiz, azizlar. Bundan tashqari, yana bir narsa aytib o'tishim kerak. Meni narsalarim yetarli, lekin shunda ham men har kelganda nimadir olib ketaman. Sababi aynan MMM Shop'da noodatiy ko'rinishga, noodatiy dizaynga, fasonga ega bo'lgan sumkalar ham, oyoq kiyimlar ham, kiyimlar ham mavjud. Shunaqa sizlarni kutib qolamiz. Demak, Chilonzor filiali metroni oldida. Ko'rib turganingizdek, bu yerni ko'pchilik taniydi, eski Korzinkaning o'rnida. Sergeli filiali esa Golden Life savdo markazi bor, 3-chi metro bekatida, o'shani 2-chi qavatida joylashgan. Buni esa 1-chi qavatda ko'raversiz, afishasini ko'rasiz. Sizlarni kutib qolamiz va albatta mabodo kela olmasangiz, dastlabki xizmatlari ham bor. Onlayn tarzda murojaat qilasiz, administratorlar javob beradi va sizga yoqqan buyumni xohlagan razmeringizda aytgan joyingizga viloyatni Toshkentga yetkazib berishadi. Barchangizni MMM Shop'da kutib qolamiz, sog' bo'linglar.